İctimai tarmoqlarda davlat raqam belgisi 50P808 LA bo'lgan Gentra rusumli avtomashinaga qo'shimcha jihoz o'rnatilgan, ya'ni sirena hamda migalkalar bilan jihozlangan holatdagi harakati ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomashina haydovchisining shaxsi aniqlandi. 20 kun bir oy oldin mashinaga sirena migalka o'rnatdik, u ijtimoiy tarmoqlarga chiqib ketib qopti. Biz uniyatda narsalarni qo'ymadik. Shunga uzr so'rab qo'yamiz jamoatchilikdan ham. Haydovchilarga tavsiya berib qolamiz. Unaqa narsa qo'ymanglar. Ham vaqtingizni olarkan, ham jarima maydonida mashina turibdi, ham jarimasi. Qiziqish va oliftagarchilik uchun qilingan qoida buzarlikning badali bittagina uzr bilan cheklanib qolmadi. Haydovchining harakatiga qonuniy baho berilib, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomashina esa jarima maydoniga joylashtirildi. Yo'l harakati tartiblari va qoidalarga befarq bo'lmay, bu kabi holatlar haqida tezkorlik bilan mas'ullarni ogohlantirayotgan va yo'l patrul xizmati inspektorlarga ko'makchi bo'layotgan jamoatchilik vakillari hamda jurnalist blogerlarga Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati minnatdorchilik bildiradi.